alhamdulillah hammamiz musulmonmiz buning shukronasini qilib farzandlarimizni ham bunday ne'matning qadriga yetadigan insonlar etib tarbiyalashimiz kerak emasmi muhtaram imom hatiblarimiz xudo yo'lidagi xolis xizmat qilishni o'z zimmalariga olganlar bu ham mas'uliyat bu katta mas'uliyat sizlarda ham olkan sharaf sharaf shuning uchun sog'lom e'tiqod yo'lining tarqib qilishini avvalo kimdan so'raymiz siz azizlardan so'raymiz shu borada barchamiz kimdan ibrat olamiz siz azizlardan mana shu <laughs> gaplarni juda o'ylab o'ylab yozdim man shunday ehtirom hurmat bilan sizlarga ki agar mana shu ertangi kunimizni vatanimizni yoshlarimizni xalqimizni tinchligi kerak bo'lsa bu gaplar sizlarni yuraklaringga juda boshqacha ta'sir qilishi kerak